Odamlar chizib qo'ygan chiziqqa yetaman deb, anaqa uy solaman, manaqa mashina minaman deb dunyoni g'am qilib olmasdan, Allohni rozi qilishlik birinchi o'rinda g'amimiz bo'lsa va shunga intilib harakat qilsak, Alloh bizni yaxshi ko'radi, ikki dunyoda biz yutkazmaymiz. Biz unutib qo'yamiz birodarlar. Doim nimani unutib qo'yamiz? Rabboniy miqyosni, ilohiy o'lchovni. Birimiz ikkinchimizni qadr qiymatimizni belgilayotganda dunyoda narsalar bilan o'lchaydigan bo'lib ketganmiz. Ilohiy o'lchov nima edi? Inna akramakum indallohi atqokum. Hujurot surasida Alloh taolo aytadi, sizlarni Allohning huzurida hurmati balandrog'inglar, taqvodorrog'inglar, Allohdan ko'proq qo'rqib yashaydiganinglar. Pul demadi, qarang. Quvvat demadi, millat demadi, mansab demadi. Nima?